Balaji Motion Pictures namoyish etadi. Qahramoningman. Rollarda Varun Dhawan, Ileana De Cruz, Nargis Fakhri, Anupam Kher, Arunaday Singh Rajpal Yadav, Saurabh Shukla Evelyn Sharma, Manoj Pahwa Supriya Shukla, Shakti Kapoor va boshqalar. Ssenariy mualliflari Tushar Hiranandani hamda Milad Milan Zaveri. Tasvirchi Sanjay Gupta. Bastakor Sajid Vajid. Prodyuserlar Shobha Kapoor, Ekta Kapoor. Rejissor David Dhawan. Rakesh Suri, juda yaxshi. 92%. Shankar Prakash 95%. Umesh Bhairav Ala 97%. Va nihoyat yilning eng yaxshi talabasini ko'rsatkichini bilamiz. Bor yo'g'i 2 ball kam. Srinath Prasad. Otasının nomini aytishim bilan u g'oyib bo'ladi. Lekin sohib Salmon aytganida iltifot qiling. Meni zinhor mulzam etmang. Men ham sizdan marhamat kutaman. Iltimos, 2 balgina qo'shib bering. Shankar Valoyni harakatlaridan faxrlanaman. Shankar politsiya xizmatiga boradi. Loy ma'muriy xizmatchi bo'ladi. Rahmat sohib. Roshan esa boshqaruv institutiga yo'l oladi. Men Premier Ligaga bormoqchiman. Yo'q, sen sinfda qolasan. Negaki qilg'iliklaringa adog'i yo'q. Katrinani hind tili yaxshilamagandek. Sohib, bu hind tilida ancha ravon gapiryapti. Sinfdan chiqib ket. Alabay, ko'zimdan yo'qol yaramas. Sohib, men yozmishimni bering. Imtihondan yiqitishingiz shartmidi? Tripathi, qizingizni juda omadli turmushga uzatyapsiz. Ha. Sohib, bu nikohga hech kim qabul olmaydi. Ma'zur tuting, chetga o'taylik. Uzr. Yura qoling. Yaqinroq keling. Nega quloqimga shivirlayapsan? Buni odamlarga ovoza qil, Ovsar. Seni qizim o'g'irlab ketdi. To'xta! Menga qara. Bu yoqqa yur. Sino! O'g'lim, qizimni qo'yib yubor. Tripathi sohib, 2 balgina qo'shib bering. Imtihondan o'tishim bilan u sevimli otasining yonida bo'ladi. Tripathi sohib? Prasad, Prasad, o'g'ling qizimni to'yini buzdi. Juda soz. Voy, nimalar deyapsiz? Oh, qizgilar. Ha, unga bosh qorong'iligingda nima yegandi? Kelgan narsangiznida. Sino, eshikni och. Eshikni och, bolam. O'g'lim, yaxshilikcha ko'nmaydi, ushlab tur. Seni o'g'lim. Eshikni och, yoqsa merosda mahrum qilaman. Dada, meni qo'rqitmang. Dahshatdaman. Nima? Qizgina. To'xta, shoshma, shoshma.
Jim tur. Kuzenegim, kuzenegim. Kızım beni keçir. Notavon oteli keçir. İltimas. Dede, dedeciğim. Keçir aziysen. Sahip, mezuf tutayım. Yakarak gelin. Bu geplerini kulağım gibi pişirilip emez. Bana la et. Çoğunu ailesi koç getirdi. Şimdi kızım ge, kim uylanadı ha, kim? Ana, seni uylansın unge. Ha, aybını yürsün. Seni o. Unge uylan, ertami keşme baribir oyla kurasan. U profesörünün kızı, senge yon bosadı bolam. Ha, unge kuyov bol. Bora kol. Dada, u bakaloq. Agar hozir ularning aytganini qilmasam, sho'rimga sho'rva to'kiladi. Srinat Prasad, omad sendan yuz o'girdi, bu aniq. Kuyunmang dada. Bu ahmoqqa turmushga chiqmayman. Ye qol o'g'lim. Ovqat sovib qolmasin. Bu nohaqlik oyi. Imtihondan yaxshi o'tdim. Har bir savolga 3 varaqdan javob yozdim. Tripatxi sohib baribir yiqitdi. Javoblaring to'g'riligiga shubham yo'q. Uni savollari xato bo'lsa kerak. Ha ha. Ha. Qada. Nonni uzating oyi. Hozir. Varmaning o'g'li o'qishini Bangalorda davom ettirar ekan. Rostammi? Malhotra va Shindalarning o'g'illari esa Punaga jo'nab ketishar ekan. Omadlimizda o'g'limiz bizni tashlab hech qayerga ketmaydi. O'tgan kuni bir ishchim o'qishini davom ettirish uchun ishdan bo'shadi. O'g'lim ertadan boshlab do'konda ishlaysan. Bunday qila olmayman. Bangalorga ketaman. Bu yerda bilim olaman. O'qiyman. O'qiysan? Nahotki. Bangalor u tarafda emas o'g'lim, bu yoqda. Hozircha yuvinish xonasiga ketyapman. Bu ilm olmaydi. Bizni shunday qiynayveradi. Keta qol Sinu. Oye, dada, juda omadliman-da. Men bilan xayrlashgani butun shahar kelibdi. O'g'lim, bir qo'l bilan xayrlashadilar. Yaxshilab qara. Hayır! Hayır! Ular ikki qo'llarini silkitishyapti. Bu qaytib kelma degani. Seni kuzatishdan ularning boshi osmonda. Bas ketayotgan ekansan, biror nimaga erishmaguningcha qaytma. Vaqtida ovqatlan, xo'pmi? Mana men. Salom, salom. Qizlar, bu mening joyim. Hoy. Betakalluf bo'lmang. Joyingizga boring. Bo'la qoling. Uzr, bu joy meniki. Amaki? Ha, bo'lam. Bezorlar bilan kurashish uchun politsiyaga ishga kiryapman. Ha. Uni osongina qo'lga olib, qizlarni himoya qilaman. Kechirasiz, biz shu yerda o'tiribmizmi? Demak, bu bizning joyimiz. Boshqa yerga o'tira qoling. Boring. Qani? Jo'na. Hey! Nima, sizlarga ekranni sensorli telefonmanmi? Hadeb turtasizlar. Kechirasiz. Surbet. Salom qizlar. Xo'sh, birga qo'shiq aytamizmi? Balki chanqagandirsan, ha? Mendek botir qahramonlaridan ko'ra ular bezorilarni afzal ko'rishdi. Meni tutib, qizlarni himoya qilmoqchi eding shekilli, ha? Qara, bezorilar ularga qo'pollik qilyapti. Bor, nega o'tiribsan? Ey qahramon. Are! Tumshig'ingni ishqalashim uchun menga bahona kerak edi. Amaki, mana buni ushlab turing. Kimligimni unga aytib qo'y. Nima, babu uni tanimaysanmi? Bilasanmi otasi kim? Akasini-chi? O'sha arzanda babuyingni hozir shunday bejaymanki, hatto onasi ham tanimay qoladi. Ishonaver.
Boş kayırga muş düşüre. Yüzüge. Bana. Bu işin kımmetki düşedik hala. Hiç kısı yok. Arzon derslerini yoktırmayman. Ha. Yok iş kılat. Git, git, git. Kare, cüna kal. Cüna. Cüna. Getir Ahmet. Rahmet. Arzon neydi? Yendi oradan götürsem öyle mi? Bari kurt kemini olay. Ama ki? O şeşembe günü yaman alamet sıfatı da hayatımda payda buldunuz. Sizde kurtuluş için Bangalore'ye okşaya geldim. Mayla, har kuni Tangri yonimga faqirni, tanamga esa dard jo'natsin u, ammo sizni yubormasin deb duo qildim. Lekin ijobat bo'lmadi. Og'ayni, do'stim. Nima kelganimdan xursand emasmisan? Xursand bo'lganda qandoq? Hozirgina sizni o'ylab turgandim. Ajoyib. Kolejinga o'qishga qabul qilindim. Nima? Yana bir yangilik. Sen bilan birga turaman. Ammo aka, bu bir necha kunga xolos, to'g'rimi? Eseni yebsan, nimalar deyapsan? Bu yerga o'qish uchun keldim. Imtihonlardan o'tmagunimcha ketmayman. Ancha uzoq qolar ekansizda. Hozir esa vanna qabul qilaman. Tegmang menga. Tegmang. Ko'rsatsang-chi. To'g'ridan o'nga. Toza bo'lsa kerak. Tift kolleji. Bugundan boshlab hatto bolalar ham "Oyi, men ham seni o'qiydigan maktabga boraman" deb xarxasha qiladi. Olg'a. Salom. Ismim Sino. To'liq ismim Srinath Prasad. Bu kollejda hali yangiman, shaharda ham. Shunga seni ko'rib, yangi do'stlar orttirishim kerak deb o'ylab qoldim. Menga yordam bera olmaysanmi? Shaharchamizni sizga bajonidil ko'rsataman. Yaxshi gap, lekin shaharni men u bilan aylanmoqchi edim, sen bilan emas. Ajoyib gap, ammo uni bunga qizig'i yo'q. Nima? Yursin ayna. Rashkchi dugonalaring sen bilan gaplashmoqchi bo'lsam, nega nuqul suqulaverishadi? Oh. Barfi. Mahmadona ekan, ammo juda yoqimtoy. O'g'iril. O'g'iril. Men tomonga qara. Kim bilan o'yin qilayotganingizni bilasizmi? Sen ukamsan, demak? U bo'lg'usi kelinoying. Kollejimizda 200 ta qiz o'qiydi. Xo'sh. Sizga esa aynan u yoqibdi. Suneyna nafaqat mening, butun kollejning kelinoyisi. O'ylagina. Bred va Anjelina. Bred Jelina. Suneyna va Sinu. Suneynu. Suneynu? Bo'lmasam-chi xayolparast? U Angad Negining qallig'i. Angad Negi deganing kim bo'ldi? G'azab inson yuragini yemiruvchi hissiyot. Ayniqsa o'zaro munosabatlarda. Mushuklar jahli chiqsa timdalaydi. Eshaklar esa tepadi. Angad chinakam maxluq. Bu uning yuzidan ham ma'lum. Qani ayting-chi? U qanday jonivorni eslatadi? Xo'sh. Menimcha u kalxatga o'xshab ketadi. Shaxsan men uni ko'pakka qiyoslagan bo'lardim. U hech narsadan tap tortmaydi. Shunday emasmi? Nima, Angad? Bugun g'azablanmayapsanmi? Yo'q, doktor. Zarracha ham. Aniqmi? Doktor, agar g'azab otiga minsam, navbatdagi savolingizni bera olmasdingiz. O'zingni yaxshi tutyapsan, Angad. Juda soz, barakalla. Rahmat.
Angad, bugün sen bilen ahirge maşgulatımız. Hayırlaştan aldın senge bir ikide savalım var. Suneynanı avval gide sevasan mı? Tak tak. Nima? Tak tak. Kim o? Suneyna. Qaysi Suneyna? O'zim ham bilmayman. Ajoyib, barakalla. Ko'ryapsizmi? Vaziyatdan mana shunday chiqish kerak. Balla. Sen bilan faxrlanaman. Siz ham Angadga o'xshay olasiz. Unga boqing. Ajoyib yigit. Angad bilan munosabatimiz qimmatga tushyapti. Yigitlar men bilan hazillashmay qo'yishdi. Hatto gaplashishmayapti ham. Kechirasizlar. Salom. Xayr. Ko'rdingmi? Salom. Xariman. Yangi keldim. Qarshi bo'lmasangiz, sizlar bilan o'tiraman. Nima qilyapsan, Angad? Agar to'polon ko'tarsang, vaziyatni battar chigallashtirasan. O'ylab ko'r. Suneyna, quloq sol. Qo'rqma. O'zgarishga harakat qilyapman. Seni deb hatto g'azabni jilovlash mashg'ulotlariga qatnadim. Lekin shohmat o'yinida bo'lganidek, agar piyoda qirolichaning ro'parasidan chiqsa, bu faqat o'yinni buzadi, kelin. Taq-taq. Taq-taq. Kim? Kim u? Kim u? Öde. Kim u Ode? Kim ekan Ode? Ode. Quloqingizga quyib oling. Agar kimda kim Suneynaning yoniga o'tirsa, o'ldim deya versin. O'g'ayna, nega parishonsan? Biror yerga borib o'tir. Endi tomog'imdan ovqat o'tarmidi? Unga nima bo'ldi? Angad, muammolaringiz paydo bo'lsa, ularni hal qilib beradi. Evaziga Suneynaga ko'z quloq bo'lishni talab qilyapti xolos. Suneynich. Bugundan e'tiboran Suneyna bilan hech bir yigit do'stlashmasin. Bu chaynalgan gapdek eshitiladi, lekin hislarim samimiy. Xo'sh, do'st bo'lamizmi? Na sinfda, na oshxona va na kutubxonada yoniga hech kim yo'lamasin. Kel, sinfda birga o'tiraylik. Oshxonada birga ovqatlanib, kutubxonada sen uchun kitob tanlamoqchiman. Kimdir unga xabar yo'llamoqchi bo'lsa, barmoqlarini majaqlab tashlang. Sen bilan xat yozmoqchiman. Ijtimoiy tarmoq orqali muloqotda bo'lib va hattoki uyinga ham bostirib, Facebook orqali kirib bormoqchiman. Angad og'a, shaxdamroq yur. Salom aya. Uzr, unutibman. Buni oyim sen uchun jo'natibdi. Xayr. Menga qara. Oyimga sen haqingda aytdim. Oyimning eng mazali taomi haqqi so'z beraman. Qalbingga yo'l topmagunimcha Bangalordan ketmayman. Turmush quramiz va to'y sayohatiga Bagam orollarga jo'naymiz. Muhabbatni juda arzon ekanmi? Olov yoqmasdan jim tur. Meni Angaddan battar qo'rqityapsiz. Yuraysha. Suneyna, istasang Avstraliyaga boramiz. Yangi Zelandiya, Keniyaga. Faqat aytsang bo'lgani. जब से हाय मैं तो हिल गया लगता है मेरे सीने से दिल निकल गया देखा है तुझको जब से हाय मैं तो हिल गया लगता है मेरे सीने से दिल निकल गया मम्मी से क्या डैडी से भी मिलाऊंगा तुझे अरे जो भी मैं कहूं तुझे लगता है क्यों गलत पलट तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान
khabar hai ki tera hero idhar hai tera dhyan kidhar hai ye tera hero idhar hai tera dhyan kidhar hai ye tera hero idhar hai are aa kahin coffee pilaun tujhe main पिक्चर दिखाऊं तुझे मैं चल ले चलूं तुझको ऐसी जगह ओ मेरी जान जा जहां हमको नहीं हो किसी की खबर जहां लागे लगे ना किसी की नजर अरे जो भी मैं कहूं तुझे लगता है क्यों गलत पलट तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तो पलट तुझे इतनी भी खबर है कि तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तो पलट ना तुझे इतनी भी खबर है कि तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है तेरा ध्यान किधर है ये तेरा हीरो इधर है Seni şaşmayın, toktayın. Ne mi gap? Siz ne angatni yigitleri izle yaptı? Meni mi? Ha? Ularga nima kerak ekan? Qoching! Oho! Birinchi uchrashuvimiz auditoriyada o'tadi deb o'ylamagan edim. Men ko'nglimni ovlashingiz mumkin bo'lgan oddiy qiz emasman. Meni tinmay taqib qilaversangiz, Bangalorda o'lib ketasiz. Jasadingizni shu yerda yondirib, Angat Hokingizni umman uzra sochadi. Angatdan nega bunchalik qo'rqasan, ha? Politsiyaga ariza yoz. Uni kimligini bilmaysizmi? Balki bu omaddan emasdir. Ammo bir kuni u telba uyim oldida paydo bo'ldi. Hay haydovchi bo'lsa kerak. Qarachi. Salom. Salom xola. Angat nega do'stona politsiyachi qo'shningiz? Siz uchun sari. Lekin singlim suni xuddi onasiga o'xshar ekan. Kimsizlar? Kim kerak? Amaki. Salom amaki. Bu sizga Raymonddan kostyum. Raymond uni hamma yaxshi ko'radi. Peter shirinliklarni tarqat. Yaxshi. Donishmandlar shirinlik yegan og'izdan achchiq gaplar chiqmaydi deyishadi. Sohi, bu munajimlar men uchun tuzgan bashorat. Qalblar uchrashganida taqdirlar ham birlashadi. Salom azizam. Sunayna, xullas qizingiz aqli xushimi o'g'irladi. Kelinglar, suratga tushamiz. Inim, singlim, suratga tushamiz. Yaqinroq turing. Tabassum qilamiz. Qani, jilmay. Yaqinroq turing. Yaqinda turmush qurasizlar axir. Bo'ldi, bas. Qanday haddingiz sig'di? Uyimga bostirib kirib, qizimga uylanish haqida og'iz ochdingiz. Bir narsani bilib qo'ying. Qizim sizga befarq. Men shu yurtning nafsoniyatli va obro'li fuqarosiman. Bizni kamsitishga haqqingiz yo'q. Agar yana qizimga qayrilib qarasangiz, kattalaringizga arz qilaman. Inim, qizishma, o'zingni bos. Tutoqma, xo'pmi? Tinchlan, hovuringdan tush. Zarracha ham achchiqlanganim yo'q. U otam o'rindi. Kechiring, sohib. U kechirim so'radi. Kiring, qo'l berib ko'rishib, ginalarni unutamiz. Qo'l uzating, sohib.
Nima qilib qo'ydingiz, amaki? Politsiyachiga o'q uzdingiz. Ha, tamam. Endi sizni qamashadi. U qamoqdan chiqquncha bolalaringiz meni amaki deb chaqirishadi. Peter Taqtaq. Kim u? Hamma baloga to'g'anoq odam. Kimni aytyapsan? Mana u. Uni qo'lga oldik. Taqdiringiz o'z qo'lingizda. Otgan o'qingiz uchun qamalasiz yoki Sunayni uyimga rafiqa sifatida qadam qo'yadi. Agar bizni birga ko'rib qolishsa, qo'rqma. Tinchlanib, Sinuga ishon. Bilasizmi, omon qolasizmi yo'qmi? Menga baribir. Bilasanmi, menimcha o'lishimni istamaysan, to'g'rimi? Haqiqiy sportchilarsiz. Dev kelbat, qo'llaringizda chillak. Kelinoyingizni o'tkazib yuboring. Kelinoyingiz? Ha, to'g'ri eshitdingiz. Unga bunday qaramang. Qanu, qayoqqa ketdi? Ana u, ushlanglar. Yigitlar, hozir kayfiyatim yo'q. Boshqa safar kela qoling. Bu bilan nima demoqchisan? Avzoying buzuqmi? Bu beysbol tayoqchalarini boshqa talabalardan olib turdik. Ularni shunday qaytarib bera olmaysiz. Tushunarli. Unda 3ta tanlovingiz bor. Birinchisi, sizlarni do'pposlayman. Ikkinchisi, kalaka qilaman. Uchinchisi, avval kalaka qilib, keyin boplab do'pposlayman. Bunisi menga ko'proq yoqadi. Viki, Geri Goldie. Birinchisi tayyor. Kimning navbati? Uchinchi mening sevimli raqamim. Goldi. Imo qilma, nima deganini eshitmadingmi? Birinchidan do'pposlab, ikkinchidan mazaxlaydi. Uchinchidan esa avval mazaxlab, keyin burnimizni yerga ishqalaydi. Shuni senga ko'proq yoqarkan. Bosh tezroq bo'la qolinglar, darsga kechikyapman. Meni ham 3ta yo'lim bor. Birinchisi qochish, ikkinchisi oyoqni qo'lga olib qochish, uchinchisi eng sevimlisi ko'zdan g'oyib bo'lish. To'liq ismim Srinath Prasad. Sohib, Bangalorga rostalam o'qish uchun keldim. Keyin ertalab soat 9 da kollejga bordim. 9:05 da bir qo'g'irchoqqa duch keldim. Keyin men Sunena bilan tanishib qoldim. Davom et. Sohib, uning ortidan reklamadagi kuchukcha kabi ergashib yurdim. Hatto Ey Ar-Rahmondek qo'shiq ham kuyladim. Ammo bu bank kartasi Nozir Angad Negi nomiga qayd etilganini bilgach esa darrov ortga chekindim. Ishoning, sohib. Uzr, menga bunaqa munosabatlar kerak emas. U Sunaynan ortidan kuchukday ergashibdi. Hatto unga atab qo'shiq ham aytibdi. Sen esa menga indamading. Sohib, aslida yaxshi oiladanman. Mayli, ko'rishamiz. Xayr. Shoshma. Sunaynani boshqa birovga ko'ngil berishga yurak yutadi deb o'ylaysanmi? Agar qiz bola yigit kishini sevib qolsa, hech narsadan qo'rqmaydi. Bordi-yu yigit qizni deb halovatidan ayrilsa, qizning kimligini unga farqi yo'q. U badavlat odamning qizimi yoki politsiya nozirining sevgan yorimi, baribir. Mayli. Yaxshi qoling. Senga bir imkon beraman. Sunaynani yuragiga yo'l topishga urinib ko'r. Menmi? Men bu yerga o'qish uchun kelganman. Kollejning yarim yigitlari unga oshiq. Boshqasiga ayta qoling. Yo'q. Buni sen bajarasan. Faqat sen.
Hayır, sohib. 99.99%'ga meni sevib qolishiga aminman. 3 kunda yo'q. Ammo shu 3 kunni men Çiçekler u yıldızlar ham bunu biladi. 3 gündən son Suneyna yolğız meniki boladı degan misralar kelyapti tilimga. Qarşı bolmasangiz albatta sohib. La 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 la. Angat, bu yigitcha abjir ekan. Rostdan ham qizning xayolini o'g'irlab qo'ysa-chi? Angat, sizga bir gapni aytishni unutibman. Qanaqa gap? Suneynani ko'nglini olib, kinoga olib kirishim uchun, raqsga olib borishim uchun axir menga pul kerak. Og'a, u sizni sevgan qizingiz, to'lamasangiz bo'lmaydi. Ha, gap kelinimiz uchun qulayliklar haqida ketyapti. Bu mayda-chuyda xarajatlaring uchun. Himmatingiz juda keng. Duo qiling. Men ketdim. Peter Taqtaq. Kim u? Qoravul. Qanaqa qoravul? Bu yigitni hayot mazmuni nimada? Suneynaga saboq berib qo'yishim uchun bu ahmoq qurbon bo'lish kerak. Todo pago sarım. Todo pago sarım. Sino? Salom quyon yuray. Esingizni yebsiz, nima qilyapsiz? Sakrayapman, o'zingchi? Haya, menga aytchi. Uyingda har kuni bayram uyushtirasanmi? Nima edi? Nega buncha qo'rqasan, ha? Angatdan hayqasan, kollejdagi do'stlaridan qo'rqasan. Hech ham unday emas. Salom amaki, hatto otangdan ham cho'chiysan, ha? İltimos, dadam bilan oyim kirib qolmasidan keta qoling. Ular uydami? Ha? Unda oyijon, dada. Sino keldi. Shinamgina xona. Oho. Sino, bas qiling. İki qavat pruzinali ajoyib to'shak. Dadang ziqnali qilmabdi. O, bolaligingda yuzlaring donbo bo'lgan ekan. Erta tongdan qahvaxonaga boraman degin. Borib bo'pman. Undan uzoqroq yurganim yaxshi. Sen uzoqlashganing bilan u yaqinlashyapti. Qahvaxonaga kelmay katta xato qilding. Senga bir gap aytmoqchi edim. Endi hammaning oldida aytishimga to'g'ri keladi. Nima demoqchi edim? Qayerda qoldi? Qani ekan, ha? Ha, mana. Seni sevaman. Eshityapsanmi, Suneyna? Men seni sevaman! Istaganingcha sukut saqlashing mumkin. Yarim kun, bir kun, ikki yarim kun. Uzog'i 3 kun. Bugun Angatdan qo'rqasan. Ertaga yana kimdir paydo bo'ladi. Ulardan qanchalik ko'p qo'rqsang, ular yuragingga ko'proq g'ulg'ula soladi. Epchillik bilan ushlading. Nima? Nega baqrayib qolding? Urmoqchimisan, qani tushur. Negi sohibning yaltoqlari? Xo'jayiningizning gaplarini unutmang. 3 kun davomida unga ko'z quloq bo'lib, xurishingiz mumkin, ammo tishlay olmaysizlar. Boshsizlar. Og'a, kelinoyimizni qo'ldan chiqardik. Jim bo'l. Qo'sh nechiga tortadi? 10 dan 4 ball. 10 dan 8. Men esa buncha baho bermasdim. Yaramaslar. Men haqimda nima deysizlar? Senga baho beraylik. Qizlarni g'ibat qilyapsizlarmi? Biz shunchaki u hammasini tushundi. Sen jim tur. Gapir. 10 tadan 10 ball. Axir u kelinoyimiz-ku. Meni bunday atama. Qizlarni kalaka qilmay, hurmat qilishni o'rganing. Ularning qaddi-qomati rangidan qat'iy nazar. Tushundingizmi?
Ha, Süneyna Angad'nin dostlarını yapılan mat kıldı. Ha? Barin, barin, yanıya bara kalın, korkmayın. Afarin. Nima qilyapsan? Odamlar qaryapti axir, qo'ysang-chi. Qo'rqoq. Nima qildi? Qarashsa qarayverasan. Men qo'rqoq emasman. Tift College. Srinat Prasad qani? Chillak o'yini allaqachon tugadi. Sharhlovchilik bo'lmasdi bo'lsa kerak. Sohib ana u. Nega do'stingni deb hayotingdan kechmoqchisan, ha? Qani u? Kecha uni Suneyna bilan kinoteatrda ko'rgandim. Yonma-yon o'tirib olishib kino ko'rishayotgandi. Kelinoyim Sinu bilan kinoga boribdi. Yigit haddidan oshyapti. Sohib, balandlikdan boshim aylanadi. Iltimos pastga qo'ying. Eshitaman. Qani u? Qanaqasiga qochib ketdi? Nima o'rningizga ishingizni men bajarishim kerakmi? Ularni toping. Yer yutmagandir. Bo'shashma og'ayna, yana 6 ochko kerak. Tixoni bola qol, Tixoni. Ha, ajoyib zarba, Tixoni. Barakalla, yashavor. Yasha, qoyilman. Barakalla. Angad. Bu yerga nega keldim? Nega keldim, ha? Nega? Eha. Suneyna meni sevib qoldi. Uning yuragidan urdim. Sen shunday o'ylaysan. Mana, u qo'ng'iroq qilyapti. Salom, kelinoya. Eshitaman. Kichkin toyim nima bilan band? Voy, kichkin toyim deyapti. Suneyna, uchta sehrli so'zni eshitgim kelyapti. Asalam. Asalam dedi. Eshitaman, Ovsar. Bo'la qol, Suneyna. Necha marta aytishim mumkin sizni sevaman deb? O'zingga yangi kelinoy top. Xayr nega sog'ib, omon bo'ling. Uti Lovdal ko'chasi 24-uy. Onang Jajji Farishta maktabida chuldurvaqalarni o'qitadi. Otang qishloqdagi yagona do'konni yuritadi. Shundaymi? Manzilimni ota-onamning tarjimai holini surishtiribsiz. Ammo hali meni yaxshi bilmaysiz. Sizga o'zimni tanishtiray. Meni 15 ta maktabdan haydashgan. Meni deb 10 nafar politsiya zobiti boshqa ishga o'tkazildi. Bir necha amaldor men tufayli mansabidan kechgan. Ketayotganimda butun shahar meni kuzatishga chiqqan edi. Beozor va soddadil bo'lib ko'rinaman. Ammo Seno. Nihoyat asl basharangni ko'rsatding, Angad. Avvaliga Peterga o'quzib, Sunyananing otasini qo'lga olding. Bugun esa menga o'qotib, Peterning hayotini xatarga qo'yibsan. To'g'rimi? Xo'jayin, u haq. Chetga ot, Peter. To'pponchani tushiring. Qanot, tupirchilama ahmoq. To'pponchani ko'zdan yo'qating. Qoch. Bolaqol, qo'rqib ketyapman, ot. Peter. Ot, bolaqo. O'nga, o'nga. Chapga, otsang-chi, nega tursan? Peter, qoch. Ana ot. Chetga ot dedim, Peter. Peter. Angad, meni yana otib qo'yding. Chetga ot dedim-ku senga. Bo'ldi, bas qiling. Tinchlik saqlang. Bo'ldi, bas qiling dedim. Bo'ldi. Taq-taq. Peter, taq-taq. Kim u? Har narsaga balogardon odam. Kim ekan? Seni xo'jayining. Politsiya noziri Angad Nagi vazifasidan chetlatildi.
Siz meni qahramonimsiz. Qo'ysang-chi. Men oddiy bir yigitman. Angatni ishdan chetlata oldingiz. Ota-onamga jasur ekaningizni ko'rsata oldingiz. Buni qanday uddaladingiz? Eh, Suneyna. Oyog'im. Sino! Suneyna! Qo'y bor meni! Suneyna! Salom Sino. Yo'q, Sino emas. Uning ismi sharifi Srinath Prasad. Angad Suneyna qana? Nima uni meni o'g'irladi deb o'ylayapsanmi? Vertolyotga qurbim yetmaydi. Uning ismi va puli faqat yer bilan cheklanadi. Jim bo'l, Peter. Angad Suneyna qayerdaligini ayt menga. Esingda mi uti Bangalore poyezdida kelayotganingda? Nima, babu kimligini bilmaysanmi? Otasini tanimaysanmi? Akasini-chi, ha? Yo, u emas, ahmoq. O'sha poyezdda seni mushtingni eslab qolgan yana bittasi bo'lgan. Qiziq, nega? Bu ishing hali qimmatga tushadi. Hech qisi yo'q. Sino arzon narsalarni xushlamaydi. Daf bo'l. O'sha kuni poyezdda taqdiring hal bo'lgandi. Senga Ayusha Singhalni ko'ngli tushgan. Uning otasi kimligini bilasanmi? Vikrant Singhal. Yaqin atrofdagi eng katta bosqinchi. Odamlar uning nomini eshitib zir titraydi. Ammo uning birgina zaif jihati bor. Qizi Ayusha. Vikrantning odamlari seni qidirib bizga chiqishdi. Ularga Sino yaramas, uni osonlikcha qo'lga ola olmaysizlar dedik. Suneydani deb joningni berishingni ham aytdik. A er Rahmonning qo'shig'i haqida ham. Bolakay, ikki yo'ldan birini tanla. Bangkokka jo'nab Ayshaga uylanasan yoki Vikrantni o'qiga duchor bo'lasan. Peter Taqtaq. Kim u? Bodroq. Bodroq dedingmi? Ha, Bodroqdan ko'proq hamla bol. Bizni zo'r tomosha kutyapti. Ketdik. Ketdik. Bodroqdan ol. Balki o'zingga kelarsan. Tortinma. Bangkok. Thank you.
Koş anam ki kuş gelip sen yigitçe. Ayşe nege seni deyip aklı kuşunu yok otkanıdan hayranıdım. Endi ise kızım sende bir paytlar onası mende korgan faziletlerini korganını angladım. Ortke nazar, ortke nazar, ortke nazar. Arkanda yaltıranarsa altın bula vermeyi degen gap kulağınge çelingendir. Çünkü o şap, her bir yakımtay yigit ham. Kuş kulk bula vermeydi. Bala azizim. Altın istesem mi yok ki aşk yu? Vikram, gaplarını unut. Kalplerge kulak sal ağayna. Sino. Meni yosh bola deb o'ylayapsizlarmi? Suneydan olib ketolmaydi degan xayoldamisiz? Shundaymi? Sohib. Uti deb nomlangan kichik qishloqdanman. Va Tata va Ambani xonadonida tug'ilish nasib etmagan hind yigiti qizingizning qalbini zabt etishni orzu qiladi. Kuyov tayyor, sohib. Kelin qani? Sohib, o'rta tabaqa qizlarini unutib bo'lganman. Aqlli kichkintoy. Ertaga yo'q qizimga uylanasan, tushundingmi? Tamom va salom. Ota, menga 10 kun muhlat bering. Aisha bilan yaxshiroq tanishib, ko'nglini olishim uchun. Ertaga to'y, tushunarlimi? Dada, sen uni bir necha oy kutdim. Baxtimiz uchun yana 10 kun kutishga tayyorman. Iltimos, unga yo'q demang. Ko'ngling juda bo'shda. Ixtiyoriy malikam, kela qol. Rahmat, dadajon. Faqat sen uchun rozi bo'ldim. Sohib. Biroq mehribonsizki. Sohib. Ha. Sohib, madomiki qizingiz bilan turmush qurayotgan ekanmiz, Sunenani uyiga jo'natib yuboraylik iltimos. Nega? Chunki sobiq sevgilim yonimda bo'lsa, o'zimni noqulay his qilaman. Vikram. Har faqirga sadaqa, istalgan sportchiga tosh zarur bo'lganidek, bu qiz shu yerda qolishi kerak axir. Balli qadirdonim, u bilan sadaqa so'ramoqchimisan yoki sport mashg'ulotlariga bormoqchimisan? Vikram, gaplarni ushlab olma, mag'zini chaq. Bu qiz bizga Sino qochib ketmasligi uchun garov sifatida kerak axir. Tushundim. To'y tugamaguncha qiz shu yerda qoladi. Yo'q, sohib. Gap tamom. Men shunchaki. Yo'q, jim bo'l. Yura qol qizim. Dada. Mayli. Qizim bilan hazillashma. Dada. Do'q popsalarsiz. Mayli, sen aytgancha bo'la qolsin. Xayr. Xayr, dadajon. Yuring. Sizdan nafratlanaman, yaramas. Salom, Sunayna. Otam yo'rgakligimdan meni erkalab katta qildi. Muhtojlik nimaligini bilganim yo'q. Na kiyim, na poyavzal. Va na boshqasida. Tushunaman, bu yerga tayyorgarliksiz kelding. Mana bular senga sovg'a. Dizaynerlik liboslarimni kiyishing mumkin. Poyavzal, upayellik. Barchasidan foydalanishingga ruxsat. Meni narsalarim endi seniki ham, faqat sinodan boshqasi. U meni chaqiryapti. Sino sotqin, qo'rqoq, yaramas. Bali, azizim. O'ylashimcha kuyovimni oilaviy biznesga jalb qilsam bo'ladi. U yaxshi mergan. Mergan, mergan. Tommining o'zginasisan. Tommi? Tom Cruz. Eha, u bilan jon deb dunyo sayohatiga chiqardim. Ha. Koni. U menga yoqadi. Menga ham. Keyin yana... Ha-ha, katta mamlakatda kichik savollar berish yaramaydi. To'g'ri, lekin Toni, Toni va Shohruxxonlarni yoqtirasanmi? Xo'sh, ular senga yoqadimi? Yo'q. Ha, bu aniq. Mening zarbalarimdan ta'sirlangansan va meni sevib qoldim deb o'ylagansan. Aisha, senga yoqaman xolos, ammo meni sevmaysan. O'zim ham o'zimni yaxshi ko'rmayman. Lekin sizni sevaman. Bunga ishonchim komil. Mayli, meni sevasan ham deylik. Ammo chinakam sevgi javobsiz qolmaydi. U hamisha ikki taraflama bo'ladi.
Suneyna'nı birinci marta uçuratkanımda yüreğimde qo'ng'iroqchalar jarang sochganday bo'ldi. Senchi meni poyezda ko'rganingda shunday tovushni eshitdingmi? Yo'q, men buni sezmadim. Seni deb Suneynadan voz kechmoqchiman, ammo yuragingda qo'ng'iroqchalar jiringlamagan bo'lsa, meni sevishingni qayoqdan bilasan? Sizni tushunmayapman. Qo'ng'iroqchalar jarangi, qandaydir tovushlar. Sinu qani? Bilmayman. Men uxlayotgandim. Maydan so'ng iyun keladi. 5 dan keyin esa 6 raqami bo'lganidek, har bir itning o'z kuni bo'ladi. Ha, shunday. Demak, siz shu uyni it ekansiz-da? Ha, ushbu xonadonning qo'riqchisiman. Sezib turibman, Sinu shu xonada yashirinib olgan. Tashqarida bo'laman. Mayli. Qani ko'ramiz. Bo'pti. Yaxshi. Xayrli tun. Uni kuzatib yuraman. Sinuga aytib qo'y. Mayli, xayr. Suneyna, 3 kungina vaqt ber. Meni ko'rganingdan xursand emasmisan? Sinu, bu jiddiy. Bu sizga Angad va uning to'dasi emas. Ular juda ham xavfli odamlar. Bilaman, Suneyna. Meni deb bu ishga aralashib qolganingdan afsusdaman, lekin agar meni sevsang, menga ishon. Sinu. Sizga ishonganim uchun ham sevaman. Sevaman, tushunyapsizmi? Unda ketdik. Hozirmi? Ha. Yürü yürü kal tezra, gittik. Martin, sohib, barcha ichkilarni tekshiring, kirish va chiqish ichkilarini. Tushundim. Bu uydan pashsha ham uchib chiqmasin. Xo'p, sohib. Og'ayni qanday qilib seni uni ko'zdan qochirding? Bu 2 kara 2 4 degani, to'g'rimi? Ha. To'g'rimi? Ha. U juft takroslagan. Balivaldrashni bas qil. Yur, uni topaylik. Yur. Sino, Sino, Sino. Yasiroq. Bu yerda. Qani bo'l. Xo'sh, endi nima qilamiz? Bilmadim. Qara, chiroyli chizilgan ekan. Hayratdaman. Buni qara-ya. Vojab. Voy, bu mashina Sinuniki, favora ham. Koshonani kattaligini ko'r. Sinuga katta yutuq chiqdi. Sen Suneynani katalak uyinga olib ketishing mumkin. Osar. Haqiqiy muhabbat makon tanlamaydi. Bu yer juda hashamatli. Salom, xush kelibsizlar. Men bilan yuring. Salomlarim sizga. Bugungi ta'zim qilyapsiz. Oho, juda bashang kiyinibdi. Oy, Angad. Bu yerga kelish uchun qanday ruxsatnoma olding? Mayli, bu muhim emas. Yerlarimga xush kelibsan. Marhabo, marhabo. Yuringlar, marhamat. Vikram sohib, axir kelishgandik. Sinuni evaziga Suneynani jo'natishingiz kerak edi. Men uni olib ketishga keldim. Buning iloji yo'q. Suneynani qizim turmushga chiqqach olib ketasan. Ya'ni 10 kundan keyin. Unga tushuntir. 10 kundan keyin. Xuddi shunday. 10 kundan keyin?
Bunga kelishmagandik. Ha, bunday gaplashmagandik, ammo vaqt ko'z ochib yumguncha o'tadi, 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 o'tadi. Nega uning ovozi aks sado beryapti? Nega kiyov vodiyda tug'ilgan? Ha, unashtirilganingiz bilan qutlayman. Aisha. Turtib yuborganim uchun uzr. Ammo bu Aisha emas. U meni qizalog'im, Veronika. Qizishmang dadasi, hamma ham adashadi. Kechirasiz. Chindan ham bunday sohib jamolni ko'rganda hamma ham yanglishishi mumkin. Kechirasiz sohib, Sunayni ko'rsam bo'ladimi? Albatta. Sunaynani chaqir. Xo'p sohib. Sunayni yaxshi qiz, uni ehtiyot qil. Single sohib, Sunayni g'oyib bo'pti. Uni toping. Uni o'sha yaramas o'g'irlagan bo'lishi mumkin. Dada? Qimirlama. Dada? Ayishu. Nima gap? Nega miltiq bilan siz? Miltiq bilan kuyovimga oq fotqa bermoqchi edim, ya'ni... Ikrom, Sunaynani topdik. A? U ko'zgu oldida raqsga tushayotgan ekan. Nima? Tushunarli. Biz aylanib kelmoqchimiz, dada. Albatta, boraveringlar. Ayisha, ketaver. Qaynotam bilan gaplashib olmoqchiman. Lekin... Iltimos, Ayisha. Mayli. Biz shu yerdamiz. Ey xudoyim, nega keldinglar? Dada, doim ishni buzasiz. Quloq sol. Tinchlikmi o'zi? Ha, kiyo. Qo'lingizda qurol, angad deganlari ham shu yerda. Bu yerda bir gap borligi aniq. Gapiring. Nima gap? U qalliqni olib ketgani ketdi. Sunaynani hech qayerdan topolmadik. Mana bu ahmoq esa seni Sunayna bilan qochgan dedi. Shunga qo'limga miltiq oldim. Nima? Har qanday ovsar kelib, og'ziga kelganini aytsa, unga ishonaverasizmi? Yo, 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 yo. Kuyovingiz mana axir. Ha, ha. Mendan shubhalanyapsizmi? Yo, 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 yo. Bunaqada yashab nima qildim? Menga ishonmas ekansiz, yashashimdan ma'no nima? Kechir, kechir. Mayli, men oting. Otib tashlang, qanday dadil bo'ling. Esini yedingmi? Xalat bo'lishi mumkin. Bu yolg'onda kam achinish. Menga ishonmas ekansiz, Sunaynani u bilan uyiga jo'nating. Senga ishonaman. Bu naybi. Hammasiga shu sababchi. Ha, shu sababchi. Tayyorlik qilyapsiz. Sunayna u bilan ketsin. Qurolim bilan ont ichaman, senga ishonaman. Menga hech kim ishonmaydi. Sunaynani ketkazib yuboring. Ikrom sohib, sen u qattiq turib olyaptimi? Aytganicha bo'la qolsin. Sunaynani olib ketamiz. U shu yerda qoladi. Unutma, isming nima? Peter. Sinuga, qizimga ishongandek ishonaman. Hammasi hal. Bo'ldi. To'y o'tguncha Sunayna shu uyda qoladi. Ikrom, ovqat tayyor. Dasturxon yozildi. Ovqatlansak ham bo'ladi. Tushundim. Yura qol, kuyov. Tushlik tayyor. Sen uchun ataylab qovurilgan jo'ja pishirtirdim. Pishirtirdim, pishirtirdim, pishirtirdim. Qovurilgan jo'ja? Menga juda ham g'amxo'rsiz. Rahmat. Kimmi sahir? Sizlarga ruxsat. Vikrant sohib. Sinu va Ayshani to'yigacha shu yerda qolaman. Nima? Oyim menga uyga kelinsiz qaytma deb tayinlagan. Bali, yana 2 kishilik joy hozirla. Qizimni to'yi Bangkokdagi eng yorqin marosim bo'ladi. Eng yorqin, eng yorqin, eng. Albatta, do'stim Vikrant. Sinu! Sinu! Sinu? Ha? Hammasi siz aytganingizdek bo'ldi. Nima? Qo'ng'iroqchalar jaranglayapti. 1, 2, yo'q, 3 marta. Nima? Kimni ko'rganingda? Bu bir yigit. Buni bilaman, ammo u baxtli yigit. Kim? Yuring, ko'rsataman. Yura qol. Qanu? Ana. Peter? Deding chak kimas? Yo'q, uning do'sti. Angad, bu juda ham ajoyib. Angad, buni qara. Ishonching komilmi? Ha. Ammo bu qanday yuz berdi?
Keçirasız xonim. Lekin Sinu, bu gapni hech kimga ayta ko'rmang. Voy ofsar. Kelinoyim kelyapti. Qani? Roparangga qara. Qayoqqa? Ana u yoqqa. Ko'ryapsanmi? Unga qo'l silkit. Har safar uni ko'rganingda asabiylashasan, hamma bola shundan bo'la qol, jilmay. Mana jilmayapman. Hop. Tongi uqalash degin. Angatga biram mehribonsanki. Angat. Sinu. To'xta Sinu. Uzr, keçirasız. Hamasi joyda mı? Keçirasız. Yok dedi. Sinudan ko'nglim qoldi. U Vikrantni boyligini ko'rib meni unutdi. Hozir u Vikrantni qiziga oshiq bo'lib qolgan. Endi nima qilaman? Ayting. Dedi. Angatni qadriga yetmaganman. Qattiq yanglishibman. Lekin u meni chindan ham sevishini bildim. Unga o'xshagan yigitni boshqa topa olmayman. Angatga tuyg'ularimni qanday izhor qilsam ekan? Avval u meni sevishini aytsa, men ham unga dildagi gaplarimni izhor qilaman. Angat, men ham sizni sevaman deyman. Ha, shunday. Qanu? Shu yerda. Dadil bo'l. Uni quchoqlab sevgi izhor qil. Sevgi izhor qil. Meni kechiring, yana bir bor uzr, xonim, uzr. Hammasi joyidami? Uyalib ketdingmi? Sinu, ko'zimga bir narsa kirdi. Qani? Chiroqqa yaqinroq turchi. Ko'zingni pirpiratma. Hozir ko'zingga puflab qo'yaman. Bali, bu yerda urush bo'lyapti deb o'ylabman. Ular hali juda yosh. Ularga biroz erkinlik ber. Haytgancha. Kiyovim, Imron Hashmiyga o'xshab qopti. Hashmiy, Hashmiy, qani ketdik? Hammasi joyidami Sinu? O'ylaganingdan ham yaxshiroq. Bas qilinglar. Aishani qo'yib yubor. Bali, nimalar qilyapsiz? Bitta Romeo va ikkita Julietta. Bir Aisha, ikkinchisi esa Suneyna. Johnny. Ha janob. Men aldayapsan? Yo'q janob. Cho'ntagingni ko'rsat. Yo'q. Johnny baliq ichiga qimmatbaho toshlarni yashirib qo'yibdi. Mana. Johnny, bilasan jinoyatchiman. Lekin baliqchilik bilan shug'ullanuvchi qizim nomidagi firma qonuniy faoliyat olib boradi. Uni rasvo qilmoqchimisan? Nega? Janob Vikrant, qasam ichaman. Endi Raju gentlemanman. Bali do'stim, Johnny filmlarni yaxshi ko'rar ekan. Shuning uchun bugundan e'tiboran uni xoin Johnny deb chaqiramiz. Vikrant, bir taklifim bor. Sinu hoziroq xoin Johnny'ni otib o'ldirsa, u bugunoq oilaviy biznesimizning a'zosiga aylanadi. Ajoyib fikr. Bali dahosan. Xo'sh kuyov. Endi esa seni galing. Janob. Ha, unga qarab o'qus. Yo'q, haligi to'pponchani olib, ali u yaramasni o'ldir. Yaramasni o'ldir. Ibodat qo'shiqlarini qoyil maqom qilib ijro etar ekansan. Qizlarga ham xushomad qilasan. To'g'ri. Bir tomonda Aisha, bu yoqda Suneyna.
U Dabiron yigit ekansan. Endi esa o'q uzish mahoratingni ko'ramiz. Yo. Bora qol. O'g'lim, rahim qil. Iltimos. Do'st bo'lib qolamizmi? Yaramas. O'q ursang-chi. Bali. Kim o'q uzdi? Qaytib qo'ng'iroq qilaman. Nima qilib qo'ydingiz? Nimani aytyapsan? Ishla. Yo'q, olaqol. Joni. Janob. Bali. Joni Balini o'ldirib qo'ydi. Tezroq ketishim kerak. Joni. Alvido. Salom, Bali. Sog'omon ko'rganimdan xursandman. Bali, meni kechiring. Sizni xoin Jonnidan himoya qila olmadim. Iltimos, mendan xafa bo'lmang. Foydasi yo'q. Bali gapira olmaydi. Nima? Bali tildan qoldimi? Demak, u gung bo'lib qolgan-a? Ishongim kelmaydi. Rostdanmi? Lekin Bali gaplarimizni eshitib tushuna oladi. Shundaymi, Bali? Ha? Ammo gapira olmaydi. Menimcha sizni chaqiryapti. Ha, eshitaman. Qo'yavering. Unga o'zim qarayman. Xavotir olma, Sino. Yaxshi xabar bor. Bali istalgan payt oyoqqa turib gapira boshlashi mumkin ekan. Nega endi? Nima? Bir o'zi yura olmaydi. Unga yordam beraman. Quruq mevalardan qoqi hosil bo'lganidek, eng yaxshi raqqos Prabhu Deva ekan. Baliga yordam berishga men tayyorman. Ha, barakalla. Qani, ketdik. Bali do'sti, Jonini topdim. Seni o'rningga undan albatta o'ch olaman. Ketmadi. Janob. Ha. Joni anavi idishda, sapsarig'ida. Ko'ryapsizmi? Rostdanmi? Yana tegmadi. Dada. Ha. Qanaqa o'yin o'ynayapsizlar? Jonini top o'yinini. Qizil sevimli rangim. Ha, mayli, qizil bo'lsa unda urinib ko'r. Otishni biladimi? Bo'lmasam-chi. Joni ko'k idishda. Yaramas fikran. Oye, dada. Ismim Prasad. Sizga nima bo'ldi? Fillar meni do'stlarim. Janob, bu mening ota-onam. Ha, bilaman, ularni men taklif qildim. Axir turmush qurmoqchisizlar-ku. Esingdan chiqdimi? Aisha, meni qizim. Azizam, ular bilan salomlash. Salom, janob. Salom, xonim. Salom. Bo'ldi, yetadi. Bular oddiy odamlar. Salom. Bu qanday joy? Chiroyli gap-so'zlarning o'rniga kelin bizni to'pponcha bilan kutib olyapti. Ular xavfli odamlar. Uyga qaytaylik. Sunayna. Bular oyim va dadam. Yaxshimisiz? Kerak yo, azizam. Bu qiz kim? Unga uylanmoqchiman. Boyagi qizchi? U menga turmushga chiqmoqchi. Og'ayni, ishdan bo'shatishgandan so'ng hayotim yaxshilandi. Faqat dam olyapman. Gul? Menga mi? Og'ayni? A? Nima? Kelinoyim. Nega doim menga yon berasiz, azizim? Muhabbatga taslim bo'lgan erkak hurmatga sazovor. Kim bu? Qochdik. Aks sadoli odam kelyapti. Qochdik. Bola qol. Bali nima bo'ldi? Bali chalg'ima. Sunayna. Qayerdasan?
Suneyna. Angad, xonamga keldingizmi? Alla mahaldagi? Yo'q. Ayisha, tuzaymisan? Otang kelyapti. Otang kelyapti. Qo'rqmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Siz esa yashirinib oling. Qayoqqa? Ayisha, eshikni och. Dada. Uyga begona kirgan. Uni topib adabini berishim kerak. Dada, nimalar bo'lyapti? Janob, nima bo'ldi? Vali uyda begona bor degan ishora qilyapti. U xonangdami? Yo'q. Ayshaning yonida ekanman, hech kim uning xonasiga kira olmadi. Bo'lajak rafiqamning xonasiga kirish kimning haddiga sig'ibdi? Kim u? Hozir tekshirib ko'ramiz. Kimsan? Kimsan, gapir. Kimsan? İçkerde hiç kim yok. Hiç kim? Ana, hiç kim yok ekan. Bunusini ham ochib ko'ramiz. Endi mening galim. Johnny? Qoyim mi? Gapir. Walker. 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 Juda charchadim. Janob? Ha, yuvinish xonasiga ham kirib ko'raylik. Peter, yaramas jim bo'l. O'zim qarab kelaman. Hozir. Kerak bo'lsa ot. Menga qarab emas. Sinu senmi? Vikrantga aytayma. Adash qoldim. Janob, uni o'ldir. Bu yerda hech kim yo'q, hatto Angad ham. Biror ichimlik ichaylik. Yura qol, bali. Yaxshi fikr, seni chaqirmadim. Ha, mayli. Angad yuvinish xonasida ekan. Sinu, bugun u senga sevgi izhor qiladi. Quloq sol. Agar bunday qilmasa, uni otib o'ldir. Qutulib qoldik. Qani tezroq yur, tezroq. Hamma ketdi. Chiqishingiz mumkin. Rahmat, xonim. Minnatdorman. Men ketdim. Menga juda yoqasiz, xonim. Rahmat. Rahmat. Angad. Sinu, ha? To'ygacha 3 kun qoldi. Bilaman. Angad kecha menga nima deganini bilasizmi? Xo'sh. Rahmat, xonim. Menga juda yoqasiz deb aytdi. Bu muhabbat-ku. Bu haqida otangga aytishing kerak. Shoshmang. Sizga Katrina yoqadimi? Bo'lmasam-chi. Xo'sh, videochi? Juda ham. Sachin haqida nima deysiz? U ham chiroyli qiz. Demak, hammasini yoqtirasiz. Ha. Lekin Sinu, birortasini yoqtirasizmi? Yo'q. Angadga yoqaman. Lekin bu muhabbat emas. Ammo Ayisha. U menga seni sevaman deb aytmagunicha, u haqida dadamga indolmayman. Ayisha, Ayisha. Aziz do'stlarim, bo'lajak kuyovim uchun qadah ko'tarmoqchiman. Unga nima deyman endi? Lekin bundan oldin kimdir u haqida bir ikki yaxshi gaplarni aytishini istayman. So'z navbatini Sinuni otasiga bermoqchiman. Axir Sinu uni farzandi. Uning farzandi. Sinu uchun. Nimalar bo'lyapti o'zi? 25 yil avval iPod va boshqa bo'lmag'ur narsalar yo'q edi. Sinu tug'ilganda o'shanda. Dunyoga kelishidan maqsadni endi tushundim. Janob Sinxalning kuyoviga aylanish uchun ekan-a? Sinu! Bilasizlarmi, Sinu sabab chin muhabbat nimaligini tushunib yetdim. U sen haqingda gapiryapti. Sinuning yordami bilan haqiqiy sevgini his qildim. U ham men haqimda gapiryapti. Sinxal oilasi uchun qadah ko'taramiz. Oila uchun! Oila uchun! Men ham so'z aytmoqchiman. Nima? Bali? Bali tilga kirdi. Bali gapirdi. Gapiring, Bali amaka. Do'stim yana gapira boshladi. So'zlang, Bali. Bali tuzaldi. Biror nima de? Fikringizni izhor qiling. Gapiring. Har qanday firibgarlik kabi bu ham bir aldov. Aldov? Istalgan narsaning to'rt qirrasi o'lganidek. To'rt burchak. Hozir buni aytishning eng yaxshi mavridi bo'lganidek. So'zla, do'stim. Ha, bu qo'shaloq bayram fursati. Bali gapira boshladi. U sog'aydi. Bali degani. Ha, Bali, keling, shuni nishonlaymiz. O'ziga keldi, tilga kirdi. Johnny,
Kızış bağını unut. Bali. Bali. Dede. Dede. Dede bu ahır tantana. Ha ha. İltimos dede. Johnny. Bali bugün takdirini hal kıladı. Bugün şadiyona. Xursandchilik qilamiz. Ha bugün bayram. Qadaqlarni oling. Ha Bali, qani gapir. Bali, bu nimasi? Bali, hushtay chalmasdan gapir. Fikringni gap bilan tushuntir. Qani bo'la qol. Ovozingni eshitmoqchiman. Bali, hushtay chalishni bas qil. Bali, yana tildan qoldi. Bali, bu nima hazil? Dada. Bali, bir hushtak chalib, bir g'oldirab, hammamizga baxtli daqiqalar sovg'a qildingiz. Va yana sukunat saqlashni afzal ko'rdingiz. Nega? Yoki singlingizni sog'indingizmi? Ana u. Peter, odam yerda bunday yotsa, demak omadni qo'ldan boy bergan bo'ladi. Sunaynaga seni ko'z o'ngingda uylanaman. Sunaynaga seni sevaman dedingmi? Yo'q, yo'qmi? U senga tuyg'ulari haqida aytganmi? Afsuski yo'q. Rostdanmi? Avval unga sevgi izhor qil, keyin esa sen bilan gaplashamiz. Ko'rishguncha. Xayr. Bugun Sunaynaga tuyg'ularim haqida aytaman. Qo'lingdan kelmaydi. Kimni tarafidasan? Albatta seni tarafingdaman. Sunayna. Sunayna. Shu yerdaman. Men ham. Sunayna, bilasan, his tuyg'ularga berilgan odam emasman. Ammo bugun senga bir gap aytmoqchiman. Bilasanmi, bu gapni hech kimga aytmagandim. Qanday gap? Sunaynamisan? Ha, xudoga shukr. Sunayna. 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 Ketdik. Sunayna. Sunayna. Sunayna, o'zimni boshqara olmayapman. Shuni aytmoqchi edimki, seni sevaman. Menda ham gaping bo'lsa, seni ichkarida kutaman. Kelishdikmi? Angad, men ham sizga bir gap aytmoqchiman. Sizni sevaman. Unknown se kar diya
Kordima. Oh, uzr. Shanba oqshom uyqum kelmayapti. Sinu, bilasanmi? Qiz farzand dunyoga kelsa, u bo'lajak kuyovni tasavvur qilib, unga oldindan nafrati uyg'onadi. Lekin men o'zimni omadli odam deb hisoblayman. Chunki qizimga sendek yigit nasib qildi. O'g'lim. Ayşe'nin men isteganimdek yaxshi ko'rishini tushundim. Bundan juda xursandman. Rahmat. Seni dunyoga keltirgan ota-onangga rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Yo'q, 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 yo'q. Ha. Baxtli bo'linglar o'g'lim. Chin qalbimdan tabriklayman. Hammadan zo'rsan. Janob, oxirgi 10 kun ichida menga butun umrim davomida ota-onamdan ko'ra ko'proq mehr berdingiz. Rahmat sizga. Bizni kamsitayotganini eshityapsanmi? Avval yuragini tezroq urishiga kim sababchi deb Ayshaning o'zidan so'rab ko'raylik. Bunga hojat yo'q. Barchamizni mehrimizni qozongansan. To'g'ri. Dada shoshmang. Ana o'zi ham keldi. Bugun dilimdagi gaplarni oshkor qilaman. Bir ko'rishda sevib qolib, odam xato qiladi. Xudoga shukr, shu 10 kun ichida ko'p narsalarni angladim. Ha. Haqiqiy muhabbatim kimligini bilib oldim. Ha.
Men Sinuni sevaman. Unga turmushga chiqayotganimdan baxtiyorman. Uzr Sinu. Men Kiring. Peter. Ha? Ochig'ini aytsam. Nimani? Nima bo'ldi? Tere boss. Xo'jayining meni mag'lub etdi. Ey xudoyim, bunga ishongim kelmaydi. Uni tabriklab qo'y. Oliy janob inson ekansan, Sinu. Rahmat og'ayna. Kelishgan yigitsan. Sunayna, avvallari hech kimni sevmaganman, shuning uchun noqulay ahvoldaman. Janob, ko'rdingizmi? Bu yaramas qalliqimni to'ydan bir kun avval o'pdi. Eshityapsizmi? Uni o'ldiring, iltimos. O'ldiring, iltimos qilaman. Uni o'ldiraman. Tezroq. Oy, yaramas. Qizim Sinuga turmushga chiqayotganini bila turib, yo'q, bunday qilishga qanday haddi sig'di? Dada, uni sevaman. Nima? Ha. Meni mi? Ko'rdingmi? U senga munosib emas. Anga sotqin va paskash odam, tushunyapsanmi? Ey xudoyim! Dada, Angad haqida gapiryapsizmi yoki o'zingiz haqingizdami? Chunki fe'lingizda shunday jihatlar bor. Aytishlaricha, har bir qiz otasiga o'xshagan yigitga turmushga chiqmoqchi bo'ladi. Shuning uchun Angadni tanladim. Bu qarorim qat'iy. Nima? Sinuga buni qanday tushuntiraman? Tushuntiraman. Jimbol, Sinu. Kiyov. Yo'q, o'g'lim. Salom. O'g'lim. Seni chaqiryapti. Yur, gaplashaylik, gaplashaylik, gaplashaylik. Nega endi? Menimcha hammasi tugadi. Sunaylani xafa qilganim uchun xudo meni jazoladi. Nima bo'ldi? Qizim Angadni sevadi. Unga turmushga chiqmoqchi. Yo'q. Yo'q. Bugun uylanmasam nima degan odam bo'laman? Kim men bilan oila qurmoqchi bo'ladi? Ota-onam Udi ko'chalaridan yurganida odamlar, qaraylar, bu omadi chopmagan yigitning ota-onasi deyishadi. Men bunga qanday chidayman? Oshirib yubordi-ya. Rafiqangizdan to'ydan keyin ayrilgansiz, men esa to'ydan oldin qaldiqsiz qoldim. Qolding, qolding. Dada, dada, dada. Unga qo'yib bersang, shu yerni o'zida teatr ochib yuboradi. Qizim aytganimni qilmasam, uni bir umrga yo'qotaman. Aishning taqdiri seni qo'lingda. Qo'lingda, qo'lingda. Yaxshi janob, tushundim. Sizni deb Sunaynadan voz kechishimga to'g'ri kelgandi. Endi esa baxtingizni o'ylab, Aisha bilan xayrlashishga majburman. Ha, shunday bo'lar ekanda endi. Qo'limni qo'yib yuboring. Bali! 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 Chin muhabbat tufayli chinakam kuyovga aylanding. Qani endi Vikrant meni ham o'g'il qilsa edi. Tera diyan kidhar hai ye tera hero idhar hai. Tera diyan kidhar hai ye tera hero idhar hai. Sinu, barakalla. Vikrantga 10 kun davomida yolg'on gapirdingiz. Bangkokka meni deb kelganingizni u payqagani ham yo'q. Ko'rinishim sodda va samimiy bo'lsa-da, aslida dov yurak yigitman. O, rostdanmi? Seni sevaman. Sizni sevaman? Men ko'proq. Sendagi yaramas odamni hayotimda ilk marta uchratishim. Unga rahmat ayting. Rahmat, Sinu. Ayshani ehtiyot qil. Bo'lmasam-chi. Ular baxtli ko'rinishyapti.
Bir-biriga juda ham mos. Ha, ular sizga nabiralar hadya qilib, Singxal oilasining obro'si yanada baland bo'ladi. Ammo meni kim baxtli qiladi, janob? Kim? Baxt uchun bir marta yolg'on gapirsa bo'ladi. Qarab tur. Bugun seni ham baxting ochiladigan kun. Kun, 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 kun. Suneyna, sen u yaxshi yigit. İltimos, u haqida gapira ko'rmang. Boyligingizni deb meni tashlab ketgan. Ertaga badavlat qizni uchratib qolsa, yana xiyonat qiladi. Suneyna, xato o'ylayapsan. Sen u seni sevadi. 10 kun davomida u qizimga uylanishni emas, Angad va Ayishani yaqinlashtirishni rejalashtirgandi. Shunday bo'lib? Ha, shunaqaro. Ha. Ha, to'g'ri. Yaxshi. Rostami? Ha? Unda sen o'g'i turmushga chiqishga roziman. Juda soz, juda soz. Hoy. Omadli inson ekanman. Chunki ikkita qizim va ikkita kuyovim bor. Bunga nima deysan, Bali? Dalillarni isbot, uy shiftini esa tom deb atashganidek, dunyodagi barcha tillarda seni ahmoq deb chaqirishsa hayron bo'lma.